u barchani qo'yil qoldirdi. Juda qiziq, hayajonli va kutilmagan jang bo'ldi. Gap Said Yoqub Qahramonovning jangi haqida ketmoqda. Telegramdagi obunachilarim bilan birgalikda jonli tarzda ushbu jangning guvohi bo'ldik. Said Yoqub Qahramonov 2-chi raundda xatolikka yo'l qo'ygani sabab mag'lub bo'ldi. Ammo kechagi jangi bilan barcha o'zbek muxlislarini lol qoldirdi. Video davomida shu haqida va Nursulton Ro'ziboyev hamda Mahmud Murodovni ushbu jang haqida bildirgan fikri haqida gaplashamiz. Videoga like bosib, kommentariyada albatta fikringizni yozib qoldiring. Qahramonov rossiyalik Said Nurmagomedovga qarshi oktagonga ko'tarildi. Yaqqol ustunlikka qaramasdan 2-chi raundda submission orqali muddatidan avval mag'lub bo'ldi. Qahramonov jangi haqida o'zini fikri bilan o'rtoqlashdi. Xatoga yo'l qo'ydim. Biz bunday xatodan saboq chiqaramiz va olg'a yurishga davom etamiz. Men xatoim shuki, bir necha bor oson himoyalangan bo'lsam-da, uni zarbalarga e'tiborga olmadim. U o'lgidek charchadi, hatto jangdan so'ng yura olmadi ham, gapira olmadi ham. Reja o'sha Dushanbe kuni sport zaliga qaytish keyingi yigit esa o'ladi deb yozgan Said Yoqub Qahramonov Twitter sahifasida. Agarda jangni ko'rgan bo'lsangiz, Qahramonov raqibiga umuman imkon bermadi. Parterda ham, stokada ham ezib tashladi. Afsuski, 2-chi raundda o'rtasida bitta xatolik sabab mag'lub bo'ldi. Ushbu hamyurtimizdan kelajakda juda yuqori natijalarni kutib qolamiz, chunki qo'lidan kelishiga ishonamiz. Said Yoqub Qahramonov jangiga Nursulton Ro'ziboyev shunday izoh berdi. Jangni jonli efirda ko'rdim. Las Vegas menga yaqin bo'lganida jangga borgan bo'lardim. Jangga kelsak, to'g'risi qo'yil qoldim. 1-chi raundda stokada ham, parterda ham yutdi. 2-chi raundda ham Said Yoqub yutgan edi, ammo shu uslubga tushib qoldi. Lekin shunchaki gap yo'q, u juda zo'r jang qildi. Mahmud Murodov ham o'zining fikrini bildirdi. Said Yoqub yaxshi jang ko'rsatdi, munosib tarzda kurashdi. Buni natijasi ikkala raundda ham ochkolar hisobiga ko'ra g'alaba qozonayotgandi. Afsuski, birgina xatoga yo'l qo'ydi va bundan raqib umumiy foydalanib oldi. Hech qisi yo'q, hali g'alabalar oldinda inshaalloh deb Qahramonovda mag'lubiyatiga izoh bergan Murodov. Do'stlar, sizning ushbu borada fikringiz qanday? Kommentariyaga yozib qoldiring. Bizdan uzoqlashmang, siz bilan MMA News kanali bo'ldi. Ko'rishguncha.